Mana yetib keldik. Nyu-York. Boyvuchalar shahri. Iskab ko'rchi. Nimani hidi kelyapti? Baliqni hidi. Ozodlikni ovsar. Yo'q, baliqni hidi. Ozodlikni dedim. Yana mo'may pulda. Ha, xo'p, mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Bo'ldi, yetar. Quyon bo'lamiz bu yerdan. Qo'lga tushmasdan. Baribir baliqni hidi. Ja, katta o'ljalik bu. Nima balo? Nyu-Yorkka Santa Claus'i chaqalarni o'margani kelganmiding? Chaqayam kerak qoladi. Laqabimiz o'zgaradi. Ilgari xo'l o'g'ri bo'lganmiz, ana endi yopishqoq o'g'ri bo'lamiz. Qalay? Zo'r jaranglayapti. Xo'sh, endi qayerga boramiz? Seni hayvonot bog'iga olib boraman deb va'da berganding-a. Salom, oshna. Yigitlar, xo'sh, mana bunga nima deysizlar? Men bu yoqdaman. Qo'lingizdan kelsa sut oling. Ehtimol taslim bo'larsizlar, yo bu hali kammi? Bola balo ekan-a. Biz yolg'iz qoldik. Yo yana birov bormi?